Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana bugun avtobusimiz yo'lga chiqib ketmoqda. Kech bo'lsa ham Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt Peterburg aka. Qo'yliq, Vodiy Petaydan. Biz bilan bog'lanib ketishdi. Davlatdan qo'yilgan avtobuslarimiz, aka ukalar. Aksiya Mana akalarimiz e'lon yo'lga chiqib bo'lyapti. ketmoqda. Aksiyada qatnashganlar bilib ko'rasiz. Nechi berdingiz? Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Nimaga hamma qarz berdi? Murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Sizlar biz bilan bog'lanib. Mana akalarimiz yo'lga ketdi. Xudo xohlasa, inshaalloh Sizlar nechi berdingiz? Toshkent, Moskva ketishmoqda. 700 Qaytaring, aka, bo'lmasa. Aka ukalar, telefon qilinglar barcha. Nima dedingiz, uka? 100 qaytaring. Nima qiling? Sho'r soling. Mana akalar ketyapti. Olavering, dars ketaveramiz. Eson omon yetib olsin, aka ukalarimiz. Aka, joylashib oldinglarmi? Qayerdan o'tirdinglar avtobusga? Nima dedi? Toshkent, Qo'yliq. Toshkent, Qo'yliq, Vodiy Petaydan mana aka ukalar kelgan. Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt Peterburg. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Odamlar kech qolmasa.